Assalomu alaykum, musofir yurgan aka-uka jigarlarim, sizlar bilan yana bir yildan keyin ko'rishayotganimdan xursandman. Xudo xolasa, bu bir yildan keyin ko'rishayotganim uchun sizlarga juda zo'r yangilik. Faqat iltimos, bugungi videomiz 1000 ta osha like yig'ish kerak. Nima uchun? Chunki sizlarga 7,5 mingdan boshlab to'sta 9 minggacha oshib ketgani 10 minggacha bilet senalarini aytaman. Faqat shu kunlarga hozirda o'zida spiskalarni o'qishni boshlayman. Xudo xolisa tayyor bo'lsanglar, qani unda poddashka qilib bitta like bosib qo'yasizlar, unda bismillahir rohmanir rohim deb boshladim aka-ukalar. Xo'p, birinchi o'chirda 7,5 ming senani o'qib beraman. Faqat shu kunga hamma viloyatga bor 7,5 mingdan. Redmis Avia kompaniyamiz i bundan keyin 9 ming, 10 minggacha bo'lgan reyslarni bonus spiskasini o'qib beraman. Yanvar oyiga do'stlar, xudo xolsa fevral oyiga ham kutayotganlar, obязательно komment yozib qo'yinglar. Unda boshladim bismillahir rohmanir rohim. 10 dekabr qarshi 10 yanvar uzr. 10 yanvar qarshi 7500 rubl. 10 yanvarga bu ham Damaded va Namangan 7500 rubl. 11 yanvarga Damaded va Navoiy 7500 rubl. 11 yanvarga Damaded va Urganch 7500 rubl. 12 yanvarga Damaded va Buxoro 7500 rubl. 12 yanvarga Damaded va Samarqand 7500 rubl. 13 yanvarga Damaded va Farg'ona 7500 rubl. Buni bagajni so'raydiganlarga 23.5 dopolnitin bagaj qolin 10 tagacha sotib oling. Oling 20 ta sotib oling 3000 rubldan. 23.5 buni bagaji, dopolnitin bagaj 3000 rubl. Endi asosiy spiskaga o'tadigan bo'lsa, unda do'stlar tayyor bo'lgan bo'lsanglar, boshlaymiz. Xo'p. Bugungi kundan hisoblab qo'yapmiz. Farg'onaga 8, 13, 20, 27-gacha do'stlar Damaded va Farg'ona 9000 rubldan 23.5 bagaji. 11, 14, 16, 18, 20, 26-ga do'stlar Damaded va Namangan 9000 rubl bu ham. Damaded va Buxoro do'stlar 11, 12, 19, 26, 30 9000 rubl. 11, 16, 17, 18, 22, 31 Damaded va Samarqand do'stlar bu ham 9000 rubl 23.5 bagaj do'stlar. Bular apazdaniya bo'lmaydigan reyslar, xudo xolasa havola yaxshi bo'lsa uchadigan reyslar do'stlar. 10, 11, 16, 17, 22, 31 ga Damaded va Samarqand 9000 rubl. Bunaqa senalar yo'q hali bir hech kimda. Biz xudo xolasa sizlar uchun arzon senalardi. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Xudo xolasa ko'rib turgan mashinalaringiz Moskva, Sankt-Peterburg hamda Sankt-Peterburg Moskvaga nimalarga mashinalaringiz bor? Eshigi staydan olib, Moskvadan olib, Peterga yashash joyiga yetkazib qo'yamiz do'stlar. Nimalarga mashinalarimiz faqat platin dalogada yuradi do'stlar. Shaxsan o'zim chiqib reklama qilyapman, chunki men o'zim dasha o'zim ham qatnayman, shu mashina o'zimniki, bu yoq ukamizniki, bu yoq do'stimniki. Shu 3 ta mashinada xudo xolasa Peterdan Moskvaga, Moskvadan Peterga do'stlar, xudo xolasa platin dalogada yuramiz. Shu ko'rib turgan mashinalaringiz eshigi staydan olib, eshigi staga yetkazib qo'yamiz do'stlar. Va telefon narxlarini ham kelishib olamiz. Nomer telefonlarimiz 8 916 150 1241. Shu ekranda nomerga telefon qilasiz, WhatsAppda messenger palajani esasiz. Messenger palajaningizni olib, Petergacha joyiga olamiz. Keling aka, bir qator video qilib, birov mashinasi deb o'ylashmasin. Mashina o'zimizniki, hammasi. Ishlarni bir qator ko'rsatib qo'yasiz. Bo'ldi, mashina o'zimizniki ana. Bunisi ham, bunisi ham oladi. Chiqarishdan to'xtamaymiz. Faqat sizlardan poddashka do'stlar. Xo'p. Damaded va qarshi do'stlar. 10, 11, 12, 16, 12 ham bor ekan, 28 ham bor ekan, 31 ham bor ekan. 9500 rubldan Damaded va qarshi do'stlar. Xo'p, Toshkentga do'stlar, har kuniga O'zbekiston havo yo'llari ham bor. Andijonga ham bor, Farg'onaga ham bor, Toshkentga ham bor do'stlar. 9500 rubldan 11, 14, 21, 28, 30 gacha Toshkent, Damaded va Toshkent 9500 rubl. Kimga shunaqa arzon bilet kerak bo'lsa, hozirda o'zi tepadagi nomerlar 8963 761 0707 WhatsApp, Telegramdan bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Telefon qilayotganda Hayotbek Ahmedovdan YouTube kanal yoki TikTokdan oldim desanglar, chiroyli qilib ko'pchilik bo'lsa skidkalar qilib beradi. Xo'p, 9 yanvardan boshlab do'stlar 25 yanvargacha Sheremetyevo va Urganch 10000 rubldan do'stlar. Ha, aytgancha do'stlar Tojikistonlik akalarimiz bo'lsa Tojikistonlik akalarimizga ham bor. Sheremetyevo Xo'jand 12900 rubldan. Do'stlar 11 dan 22 yanvargacha.
Hamda dostlar Sheremetyev Navoiy dostlar 8400 rubldan 16 17 21 28 yanvarga. Sheremetyev Navoiy 8400 dan. Xudo xolasa bugungi spiskga juda ham zo'r sizlarga qulay, hamda seynalari ham qulay deb o'ylayman. Kimdan-kim bilet olmoqchi bo'lsa, tepadagi nomerlar, bemalol telefon qilinglar. Daşı COVID qog'ozlargacha hamma yo'llarga qilib beramiz. Bizda COVID qog'ozlar 2000 rubldan, mashhad o'zida spiskalaringiz bilan, biletlaringiz bilan berib, chiroyli ketishga imkoniyat yaratib beramiz. Agar kimdan-kim shu nomerda aytib o'tmoqchiman, registratsiyamiz juda qabul qilishni boshladik. Shu nomerga telefon qilasizlar, olim akaga har doimgidek telefon qilib bemalol registratsiya topshirsanglar bo'ladi. Inshaalloh chiroyli qilib, bazada chiqadigan qilib, chiroyli qilib beriladi. Prodlenialarni ham qo'lingizga beriladi. Xo'p do'stlar, sizlar vaqtingizdan olmayman, musofirda yurgan aka-ukalar, jigarlarim. Agarda sizlarga qayerga yana savolinglar bo'lsa, senalar qiziq bo'lsa, yoki O'zbekistondan kelmoqchi bo'lgan aka-ukalarim, spiskga chiqar deydigan aka-ukalarim, ana bugungi spiskamizda kommentariyasi hamda laykidan bilamiz. Kimga O'zbekistondan 10000 rubl, 13000, 12000 rublgacha spiskalar kerak bo'lsa, telefon qilinglar. Xudo xolasa spiskasini inshaalloh chiqarish harakat qilaman. Opsiyada Telegram kanallarimiz hammasi bor do'stlar. Har doimda sizlar bilan Hayot Bahmedov bo'ldi. Metro Sholkski O'zbekim avia kassasi, ulisa Uralski dom 6 korpus 1. Sizlarni kutib qolamiz. Avia kassamizda sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.